Assalomu alaykum. Bugungi darsda sizlar bilan chaining exception haqida gaplashamiz, ya'ni xatolar zanjiri. Xatolar zanjiri nima degani? Bizda exceptionlar bitta exception ikkinchi exceptionni keltirib chiqarishi mumkin. Misol uchun biz sizlar bilan xatoliklar haqida gaplashganmiz. Bitta xatolik ikkinchi xatolikka sabab bo'lishi ham mumkin. Mana mana shunaqada bizda bir-biriga ulanib ketib qoladi zanjir bo'lib. Shuni biz chaining exception deymiz. Misol uchun o'tgan safar bizda custom exception yasagan edik. Ya'ni e'tibor beradigan bo'lsak, insufficient fund, ya'ni mablag' yetarli emas. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, bizda mana bu yerda exception suruv qilyapmiz. Insufficient fund degan exceptionni suruv qilyapmiz. Endi ba'zida mablag' yetarli emas, boshqa sababligi ko'ra ham qanaqadir error berishi mumkin, ya'ni xato berishi mumkin. Bu umumiy xato, misol uchun internet ishlamay qolishi mumkin. Ana endi bizga chaining exceptionni yana bitta ma'nosi umumiy xatoni ichiga maxsus xatolarni o'rab qo'yish, ya'ni inglizchada umumiy general degani, maxsus specific degani. Ya'ni general xatoni ichiga insufficientni o'rab qo'yishimiz bizda nima desa bo'ladi? Mashina chaining exception deydi. Ya'ni bir-biriga bog'langan. Ya'ni bitta xato ikkinchi xatoga sabab bo'ladigan bo'lsa, mana mana shuni chaining exception deymiz. Endi buni qanaqa qilamiz? Qaraylik. Kelinglar, yana bitta o'zimiz qo'limizda exception ochiladi. New deyman. Xo'p, kelinglar account exception bo'lsa, misol uchun bu umumiyroq. Bu extend qilsin. Xo'p, exception ni o'zini. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, hozircha hech balo yozmaymiz. Mana hamma bizda insufficient fund degan exceptionimiz mana bu yoqda keltirib chiqarsin account exceptionni sabab bo'lsin. Buning uchun mana buni bitta blokka o'rab qo'yamiz. Mana blokka o'radim. Xo'p, bitta qator emas, endi ko'p qatorli bo'ladi. Endi through emasda bizda misol uchun fund deyman. Fund exception deb ga var deb qo'yamiz. Endi ikkinchisi account exception ochiladi. Account exception deymiz. Xo'p, endi account exception da xo'p, init cause degan metodi bor. Ya'ni mana mana shu exceptionga nima sabab bo'lyapti bu kelib chiqishiga? Uni kelib chiqishiga sabab bizda hozircha bu bo'lsa buni bizda insufficient ani bizda yuborib qo'yamiz amitki. Mana. Keyin through qo'yotganimizda account exception ni qaytaramiz. Hozir bu yerda xato beryapti. Sababi bizda mana bu yerda through qo'yamiz insufficient funds exception ni. Ya'ni signature ni o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Bu hammaning otini signature deydi o'zi. Ya'ni account exception ni yozib qo'yishim kerak. Mana account exception. Xo'p. Buni yoza olmayapman. Noto'g'ri yozib qo'ydimmi? Mana. Hop. Mana bitta kichkina yozib qo'yman. Mana. Account exception ni. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Endi bunaqa qilib biz chaining qildik, ya'ni zanjir uladik. Bunisi misol uchun bu xato bu xatoga sabab bo'ldi deb zanjir ulab qo'ydik. Lekin buni osonroq usuli ham bor, bunaqa to'rt qator yozmasdan. Buning uchun account exception ga kirilib bizda account exception degan joyida bunaqa hop exception cause degan narsa bor. Hop, mana mana shunaqa qilib biz mana exception ning ichida cause degan bizda parametr bor. Shu parametrni otasiga yuborib qo'yadigan bo'lsak, mana exception ga bizda xuddi shunaqa bir-biriga bog'lanib qoladi. Endi bu yoqda mana qilib hop mana qilib yozishimiz shart emas. Buni qisqaroq variantini yozamiz. Sirasi bizda suruv qilamiz.
New account exception deyman. Bunun için bunun sebebini yuvar koyuşumuz gerek. Bunun sebebi ne mi? Bizanın sebebi insufficient file exception. Yani bitti exception, ikinci exception'ı keltirip çıkar attı bana. Bunun sebebini de olma. Bunu yuvar koyuyorum bana içi korosla. New insufficient funds. Bana hemenge sebebi attı. Hop, endi. Exception demo'yu kredigen bosa. Amtı hemenge hata çizot. Sebebi bize de amtı account exception numaz. Insufficient funds exception'ı bize çıkar bir olmuş. Agar men account exception'ni chiqaradigan bo'lsam, hozir xatolik ketadi. Endi Mahmudga kerakli bu nima emas? Through deyman. Stack. Hop. Stack trace qaytaramiz. Hop, bizda stack trace chiqarish uchun men through kerak emas. Men qo'yib qo'yman. Bunday qilib print stack trace stack trace deyilgan bo'lsam, buni o'chirib tashlayman. Endi ko'radigan bo'lsak, bizani ishga tushiramiz mainni. Bir-biriga sabab bo'yotganini ko'rsatib berish kerak mana. Alt Z ni bosadigan bo'lsam. Xo'p, mana ko'radigan bo'lsak, bizda account exception kelib chiqqotdi. Hisobingizda mablag' yetarli emas deb. Account exception ning sababi bizda mana insufficient fund exception. Ko'rdingiz? Ya'ni bir-biriga bog'landi. Ko'pda dasturlarni tuzayotganingizda bitta xato ko'plab xatolarni keltirib chiqarishi mumkin. O'sha paytda biz chaining exceptionni ishlatamiz. Misol uchun enterprise level dasturlarni ishlab chiqayotganingizda bularda mana shunaqa exceptionlar bir-biriga chain bo'lib ketib qoladi, ya'ni zanjir bo'lib ketib qoladi. Xo'p, o'shaning uchun ham kursimizning nomi advanced. Bizda Java oddiy Java emas. Java asoslari emas. Java asoslari kursi boshqa. Yana bitta narsani ko'rsatib ketmoqchiman. Qaranglar. Bu yerda bizda exception demoda nima qilib bizda print stack trace qildik. Boshqa narsa qilsa ham bo'ladi. Qaranglar. Bizda get cause degan narsa bor. Get cause degani bizda accountga sabab bo'layotgan narsani bizga chiqarib beradi. Buni misol uchun var deb cause deydigan bo'lsam va ekranga cause message chiqaradigan bo'lsam get message bilan bizada haqiqiy buni message'ini chiqarib beradi. Bunda ishlatadigan bo'lsam mana hisobingizda mablag' yetarli emas deb chiqarib beradi. Ya'ni bizada mana bu yerdagi narsa get cause bizada account exception ichidagi boshqa zanjir, ikkinchi bunga sabab bo'layotgan zanjir insufficient fund exceptionni chiqarib beradi. Mana mana insufficient fund exception deng. Mana bo'lsa buni ichidagi xabari chiqarib beradi. Insufficient fund xabari mablag' yetarli emas edi, esingizda bo'lsa.